Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Konteyner profildan tom navis qurish xizmati. Mana navbatdagi obyektimiz 11 ga 35 joy molxona bo'lyapti, zamonaviy molxona. Svarka ishi yakunlandi, Xudo xohlasa. Ko'rib turgan joylaringiz Buloqboshida bo'ldi, Andijon viloyati Buloqbosh tumanida. Chorvaga qiziqadiganlar uchun akamiz moldan yaxshi foyda ko'rgan ekan. Qo'shimcha qildiryapti, xuddi shunaqa molxonani temirdan qildiryapti endi, profildan. Buni ancha yil oldin qildirgan ekan. Xuddi shu molxonani temirdan, profildan qildiryapti. Bu ancha qimmatga tushgan ekan bu yog'ochdan. Yemini ekan og'izlari. Bo'yi 1,70 ekan. Bo'yi 1,70, 800 kilo vesi bor deyapti, tirik ves. Fermalarimiz orasi 1,30 dan qo'yildi. Reykalarimiz 60 dan qo'yildi orasi. Hozir ichkaridan ko'rinishini qo'yamiz. Shu 10 metr qolgan. Bu lombos qilingan, mo'ljallangan. Loy bosiladi. Tepa joyi qoldi. Uychasi dimoxota. Bitgandan keyin tunikalarni yana bir obzor qilamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, raqamdan qoldiramiz. Aloqaga chiqarasizlar. Xizmat ko'rsatish O'zbekiston bo'ylab, qo'shni respublika Qirg'izistonda ham xizmatlarimiz mavjud. Yuqoridan ko'rinishi mana. Kraskalangan holatda. Shu dimoxodga mana tayyor chiqarib ketganmiz. Dimoxodimiz ham tayyor bo'lyapti. Akalarimiz lombosga harakat qilyapti. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.